Hozir hamma o'zicha ish bekitadi, akalar. Bilasizlarmi, o'rgatmaydi qo'yishni. Man sizlarga bir yaxshilik qilib ketay. Mana shuni qo'yishni oson yo'lini o'rgatib qo'yaman sizlarga. Qaranglar. Zimmerletni olasizlar, обычный. Mana hozir уже qo'yib tayyor qilib qo'yganman. Yana zo'r funksiyasi bor, aytaman. Nima qilasizlar? Обычный teshasizlar. Mana shu razmerda agar unisini ham ko'rsat desanglar, uni ham ko'rsataman, akalar, sizlarga. Mana qaranglar. Mana buni teshasizlar. Teshganinglardan keyin bu teshuvga shundoq tushadigan bo'ladi. Mana. Bundoq tushadi, joyiga kiradi. Yana zo'r tarafi bor, qiyshuv bo'lib qolsa bor-ku, bundoq aylantirib olsanglar ham bo'ladi. Endi qaranglar, aytishinglar mumkin, aylantirayotgan chiqib ketsa-chi deb. O'zi mana bu yerda H4 крепления si bo'ladi, yechib tashlaysizlar, bo'ldi, mana shu holatga paydo bo'lib qoladi. Mana shundoq kiradi. Qo'yayotganda oddiy лобовой germetika mana bu orasiga to'ldirasizlar, mana buni ichiga to'ldirasizlar, mana bu yoniga to'ldirib, bunga ham to'ldirib, shliq etib kiradi. Qotgandan keyin umuman chiqarib bo'lmaydi buni. Чётко bo'ladi. Но зато регулировка si zo'r bo'ladi. Sal qotganidan keyin umuman qiyshayib ketmaydi. Eng qizig'i, akalar, bunga suv ham kirmaydi-da. Yana sizlarga qanaqa o'rgatish kerak, man tushunmayman shu narsani. Bekitmaymiz, xudo xohlasa video kurslar qo'yamiz, обзор lar qilamiz. Inshaalloh hammasi bo'ladi. Faqat qo'llab-quvvatlasanglar bo'ldi va biz yaqinda sizlarga полный video kurslarni YouTube kanalimizga, Telegram kanalimizga bir ikkita narsalar, платный video kurslar bo'ladi. Ularni ham alohida qilamiz. Hozircha tekinidan foydalanib olinglar, akalar. Hammasini ma'lumot qilib beraman. Bunaqa ochuvchasiga sizlarga hech kim aytmaydi. Hech kim aytmaydi. Biza sizlarga har bittasini aytib o'tamiz. Keyingi video, xudo xohlasa, harakat qilamiz. Bilet qo'yish bo'ladi. Настройка sini ham alohida video обзор qilamiz. Akalar, bitta qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar, xudo xohlasa обзор qilamiz buni ham.